Fevral G'ulji inqilobi Sharqi Turkiston yaqinqi zamon tarixidagi Xitoyga qarshi ilib berilgan portlash xarakterli inqilob. Tarix koinotning vijdoni deydi astronom shoir Umar Hayyam. Shundoq bundan 20 yil burun Sharq Turkiston deb atiladigan bir jo'grafiyadagi kichkina shahar G'uljida yuz bergan G'ulja 5 fevral inqilobi insoniyat tarixiga tamg'isini urgan koinotning shundoqla Uyg'ur xalqining vijdoni ovozi. To'lgan bedanlar, tuproqda yotgan shehidlar bu vijdoni ovozni Uyg'ur tarixining oltin betlariga qo'ndirishimizni kutmoqda. Qahramoni bo'lmagan bir millatning kelajagi bo'lmaydi. Uyg'ur xalqi tarixning har qaysi davrlarida o'z qahramonlari, shehidlari va kurashchilari bilan faxrlanib kelgan bir millat. 5 fevral arxivlari Uyg'ur xalqining qahramonlik tarixi ichidagi qarmoqning qasriqidek bir bo'ligi. Biz tarixning ko'milib qilishini, vijdonning ko'milib qilishi deb qaraganligimiz uchun qo'limizga qalam oldik. Allah bizga intayin yuqori yaratish mo'jizasi bilan bergan anglash va so'zlash iqtidorimizni ishga solib, bu qahramonlik dostoniga shohid bo'lganlarning aytganlariga quloq berdik. 5 fevral G'ulji inqilobi haqida bilmaydiganlarimiz biladiganlarimizdan ko'p. So'zlayli, yozayli. Tariximiz oq qog'oz bo'lib qolmasin. Sharq Turkiston mustaqilligini qo'lga keltirish yo'lida issiq jonlarini taqdim qilgan, Allah yo'lida shehid bo'lgan barliq Sharq Turkiston o'g'il qizlariga Allah jannatul firdavsni taqdim. Jannatul firdavsni taqdim. Jannatul firdavsni taqdim. 5 fevral arxivlari. Abdore Gülşen Abdüqadir. Mikrofonda Abdusalam Uyg'ur. 5 fevral G'ulji inqilobi Uyg'ur xalqining Xitoy mustabid hokimiyati ostida beshidan o'tkazgan qonliq hikoyasi. Sharq Turkistondan iborat bu qora tuproqning ostida shehidlar, ustida bo'lsa kuchli va qahramon bir millat yashamoqda. Bu tez pukmas millat o'zining turklarnikidek Çanakkale dostonlarini hozir yozolmasligi, Çanakkale şehitler mazarlıqını hazır qurib chiqolmasligi mumkin. Ammo açıq təcrübələr arqılıq ruhi tavlanğan bu millat hamam bir kuni o'z erkinligini tapıdı. Shundoq 5 fevral G'ulji inqilobida Uyg'ur millati nurg'unlagan navqiron o'g'il qizlaridan ayrilib qoldi. Ammo Uyg'ur xalqi shuni to'liq tunib yetdiki, g'alaba bir millatga jiq narsa o'rgatilmasligi mumkin. Ammo mag'lubiyat Uyg'ur xalqiga nurg'un narsalarni o'rgatdi, o'rgatyotdi ham o'rgatdi. 5 fevral G'ulji inqilobi haqida bilmaydiganlarimiz biladiganlarimizdan ko'p. Bugun bizga 5 fevral arxivlari programmamizning izchil holda qimmatli mehmoni bo'lib kelayotgan Toyir Mijit apandi
Bundan 20 yıl burunqi 5 fevral tushdan keyingi qaytib, shu kuni Xitoy tajovuzchi askarlarining Uyg'ur xalqini qandoq bostirganligini so'zlab berdi. 20 yıl burunqi 5 fevral kechasi Uyg'ur xalqi uchun unutulg'usiz bir qora kecha bo'lgan edi. Bu kechada tutqun qilinmagan Uyg'ur yoshlari nihoyatda oz edi. Ve 6 fevral tong etishi bilan Xitoy tajovuzchilari G'ulji shahrida harbiy holat e'lon qilib, kech soat 6 dan keyin ko'chaga chiqqan Uyg'urlarni etib tashlash buyrug'i tushirgan edi. 5 fevral vaqasida men shu G'ulji tutam. Shu 5 fevral vaqasi shu kuni. Biz ondan bir 2 kun burun bu vaqaning bo'lganligini biz bildik. Biz shu vaqtimizda 93-yili biz mashrab qurashtirib o'ynab, biz 93-yili biz mashrab qurashtirganda biz birinchi mashrabimiz qurashtirgan shu chog'da otishdan chiqqan Hasan Qorim degan odam boshchiligida biz mashrab faoliyatini olib borgan. O mashrabningki nima uchun qurilganligi, qanday faoliyatlarni bilan shug'ullanganligiga ayon. Demek biz mashrab qurashtirdik, mashrabni biz boshlab, mana vaqtdagi bu mashrab guruhlar kengaydi, G'ulji, hatto G'ulji noyillargacha. Shu chog'da biz Abduxalil Mijit, Abdusalom qatorliq bir qator shu mashrabdan boshlabchi bo'lib oldirmangan bolalar bilan yaqin do'st, aloqa munosabati bo'lgan. Bu mashrab oxirgi vaqtda Xitoyningki yani besim bilan to'xtatishga majbur bo'ldi. Balla yani bu meşrepten ayrılıp kalması için tenterbiye hareketini mi eğer meşrep dostu biz tenterbiye hareketi arkalık olsa mı mesela ballarını birleştirip cemaatçilikte mi da bir yaxşı yeteklep tenterbiye eğer meşrep noktası tenterbiye'den ibrayla kalan faaliyetlerimiz dedik. Lekin tenterbiye faaliyetlerini Xitoy to'sib xabarımızda var. Onun yol beğenmegenden keyin şuna olan ballarının arasında narazılık kelip çıktı. Abduxalil Mijit yetakchiligidagi nurg'un mashrab guruhlar va a'zolaridan Xitoy tutishga boshlagandan keyin Abduxalil Mijit shu 5 fevral kuni namoyish qilib qarshi faoliyatga atrofdagi bolalar va hamkorlashgan billa chiqmoqchi bo'lgandan keyin bizni bu namoyishga boshda da'vat qilgan sizlar birga chiqinglar deb. Chunki G'ulji shahrida necha yuzlagan mashrab guruhlar mavjuddi shu davrning o'zida. Bazı meşrep grupları Abdusalom yetakchiligida, bazıları Abduxalil Mijit yetakchiligida. Bazı vaqtlarda hamda Abduxalil Mijitninki hamda shu namoyish qilish taklifini hamda biz o'zimizning doirasidagi meşrep guruhlarga maslahatlashib, hamda bu namoyish chiqsa hamda Xitoy baribir qirib o'tadi. Nurg'un bolalarimizni ayrılib qolamiz. Ona aqsiyan nurg'un bolalar bilan qolmay, uning urug'lari, tonish bilishlar degandek nurg'un bolalar tutilib ketadi. Şunun için vaqtliq biz shu namoyishni qilmay, yani boshqa usullar orqali yani bolalarni yetaklashni o'ylashgandik. Abduxalil Mijit 5 fevral kuni namoyish chiqqandan keyin hamda bizim Uyg'ur bo'lgandan keyin ularning qanliq bostirilganligini anglab, tutilib ketganligini anglab, bizim hamda uyda o'tirib turamidik. Yani shuni ular bizim bir qayli ahvol nima bo'lib ketdi deb. Shaxsan men 5-4 bola bilan mush shahar soqchining oldiga kelsam, nurg'ulg'an ota-onalar yig'ilib olgan kayfiyatda. Ularning do'stlari, ota-onalari, urug'-tuqqanlari bo'lib, mingdan ortiq odam shu shahar soqchining oldiga yig'ilib, shu bolalarning izdirgini, terakko'sini nega so'lganligini agar o'rgan bo'lsa, bostirilishda onunga javob berishni talab qilib, bo'z bolalarni amon eson biz qo'yib berishni, u bolalar hech qanday gunoh yo'qligini talab qilib, shu nurg'un ota-onalar yig'izar turib ekan biz bo'lsak, bizim şu berip o keyfiyatını görüp bizim gözlerimiz yığı geldi. Bizim şuna ulanın qatarida turib, bizim şularning talablarini bizim qo'llab quvvatlab shu faoliyatni birga bo'ldik. Keyin shuna olan harbiylar pajarni mashinada kelib suvini chechib bizga qo'g'lab, bizni aşı Qizilbariq magazinda bir magazin bor demiş. Teşekkürden doqmishda udulda kitobxona va esingizda bor. Shu yerga bular kelib qopsab qo'ydi bizni. Qo'g'lab jirib tarafdan qisib. Shuna olan shu orliqda bu kichik bolalar va cho'ng ayollar va hammamiz shu yerga qisilib qopsilib qoldik. Tutga bizni har tarafdan bizni qislab qo'g'lab eshaga kelib bizni qopsib oldi shu to'rt ko'cha eg'izga. Esimda bor bir ayol chiqib
Şundaq hissiyat sözülde qarab turib biz mush ballarimizni mushtaq yo'qolib ketishiga qarab turamdik. Qancha yoshlar bor shu ayol? Shu ayol o'ttir yosh, shu vaqtlarning o'zida 30larni oshgan bir 30 ayol. yoshdan oshgan ayol. O ayol shunda qaynab, hamma yoshlarni hamda yig'iltibdi. Qanchalik odam bosh to'plashgan, odamlar qanchalik? Bu odamlar ba'zi to'plashib turgan, ba'zilari chechilib turgan bo'lib, bir 1000dan oshiq odam bor shu vaqtning o'zida. Chunki Abduxilmijitlar atdiganda boshlab kuch bo'lganlikda bular bostirilib ketdi. Nega ketganini bilmaydi. Nega ketganini xalq bilmaydi. Ularning munosabatli ota-onalari, tuqqanlari, bizdek do'stlar bular bu yerda boshidagi ishdan bu talab qildik. Buni izdirgini beringlar, nima bo'ldi, buna javob beringlar dedik. Keyin bu Xitoy bizni qo'g'lab urib bostirib bir ko'chaga kirib qistig'andan keyin bir ayol kishi chiqib so'zildi. Demakki, ashada bir 30 yoshlar chamisidagi bir ayol kishi chiqib, ashada shunday jasorat bilan xalqlar shu Xitoy soqchilari shuncha qo'rshab turgan vaziyat shunda bir jiddiy holatda qo'rqmasdan chiqib, mingdak odamga mundaq aytganda nutq so'zildi demak. Nutq so'zildi. Nim deb so'zildi o'sha. O ayol dedi, endi bu qarab turib, bu yosh bolalarimizni biz arilib qolamdik. Bu bolalarda hech qanday gunoh yo'q. Bu bolalar Turkiya o'zininki talabini chiroyli o'tirib qo'ymiz deb chiqqan. Shu bostirilib ketish, tutilib ketish, shu qator ishlarga qarshi bir chiqqan. Bular hech nima qilmagan, bular tinch yo'l bilan bir chiqib hukumatga talabimizni o'tirib qo'ysak bo'lmasa, qanliq bostirilib ketsa, uni aqsini biz bularni izdirganini qaramsak, qarab turib mushlarning mushta yo'qolib ketishiga biz qarab turamdik deb shundoq shu mazmunda so'zildi. Shuna ular hammamiz ko'zlarimizga yosh oldik, atrofimizni harbiylik qorshib olgan avtomat bilan shu chog'da birisi keldi, keyin u ayolni o so'rindan qo'g'lab harbiylar shu to'p orasiga kirib o ayolni oxiri nima bo'lganini biz bilib odam bekchiq. Odam bekchiq. Hamda ashadagi harbiylar qanchalik soqchilar shu qurolli kuchlarning ahvoli qanday atrofdagi? Mening bilishimcha, qurolli kuchlar ozgam to'q asli. Chunki ularningki Abduxilmijitning odamlarini bostirib namoyish chiqqan bolalar o'lin tutib, so'lab qilish jarayonida askariy kuch yetishmay, bizni bular qo'shimcha askariy kuch kelishini saqlab, bizni ma'lum askarlar bizni qorshab olibdi. Uni qanday bildingiz desangiz, birisi chiqib bo'ladi, undan so'ng Sijon keladi hozir. Sijon degan shahar boshlig'i. Shahar boshlig'i keladi, shundoq dedi Xitoychalar. Uyg'ur shahar boshlig'i kelib, sizlarning talabinglarga javob beradi unda bo'lsa, sizlar bunday qalayimqon qilib, varan-churon qilib, bunday qilsangiz bo'lmaydi, shuning uchun chiqib, rad tizilib o'tiringlar dedi. Men shu joyda ikkinchi qatorda ekanman. Shundan ular biz o'tirdik, chunki biz rost endi bu shaharning boshlig'i kelib, endi shu talablarimizga javob beradigan o'xshaydi deb o'ylabdik. Bir oraliqda shuninglar bir necha mashina harbiy kelib, bizni texnik cho'ng qorshab oldi. Qorshab biz cho'ng bir to'pliq bizni ikkiga bo'lib oldi bular. Shu 15-20 qator Uyg'urlarni bir guruh bo'lib oldik. Oqidagilar ikkinchi guruh bo'lib keyinda qoldi. Demak, bular o'zininki kuch doirasida bizni qo'rshabdi deb his qildimki. Bizim tushundik, bu nima bunday qildi dedik. Bizning o'rnimizda turib, nima qilishimizni bilmadik. Shu oraliqda bizni urishga boshladi bular, kaltak bilan. Shundan mening kallamga nima keldi deganda, bu yerda qichib chiqib ketish keldi kallamga. Chunki bular bak vahshiylik bilan uryapti. Tuyuqsizlan boshlandi. Tuyuqsiz urush boshlandi. Biz ham o'zimiz harbiylar uryapti. Bu yerda soqchi yo'q. Hammasi qurolli qism harbiylar uryapti. Biz ham bu yerda Sijon biz kelsa, hamda biz talablarimizni o'tirib qo'ysak, ash tutilib ketgan bolalar sog'-salomat bo'lganlar, hayot qolganlarni bir chiqib olsak, ish bo'lmasa degan umidda menda o'tagan amaliyotda bizni shahar boshlig'i emas, kaltak to'qmoqli bizni kutib oldi. Shu chog'da mening boshlarimni yerilib ketibdi. Urib, shu oraliqda men amallar bir qechishni o'ylab, u yoq urdim, bu yoq urdim. Bir oraliqda bir yo'chiq chiqdi. Shu yo'chiqdan men qochdim. Keyinimdan bir 3 kishi bol qechibdi. O'tirib o'q ovozini angladim, qechib. Shundan bilan men bu to'pdan qechib chiqdim, ammo 3-4imizmi, 4-5imizmi qechib chiqa oldik shu to'pning ichidan. Hozir o'ylasam. Shundan bilan oqid ikki guruhga bo'linib ketdi dedim emasmi? Ikkinchi guruhdagilar qorshavsiz ham, ularni qorshab ololmabdi. Ular shundan bilan harbiylik qartib, qo'liga nima chiqishini otdi, tosh, kesak degandek. Qarshi bo'ldi dedi. Shundan bilan bu yerda o bolalarni mashinalarga besib cho'ng tutish bo'lib, o kendi kichkin sepga bo'la yashar qizish bombalarini itib, tutaqligini qo'g'lab yurib tutib shunday qildi.
Demek 5. Fevral günü ettiğin Abdülhalil Mecit'ninki balalarını namayişini bula kallık bastırgan bolsa, onun karşı atanı ve tuqqanları izdirgini iliş için şerlik saqçı jığılıp qan şu davagarlarını bula urup sokup ahire onlarını bir koçu qıstap ekilip ularını aldap ularını tutqun qıldı. Ularning tutqun qilish jarayonida qanchasining o'lganini, qanchasining izdireksiz yo'qolib ketganini oningda men tafsil xabarim yo'q. 6 isloq kuni endi bularga maxsus buyruq tushaganki, ko'cha kim chiqsa etinglar degan. Qozoncha kirdigan shu to'rt ko'chaning eg'izini asoschatan qamal qilib qo'yibdi. To'rt ko'chani, madrasani. Nimadiki galantirdimda chiqqanniki qozonchiq kirganiki nim yo'lida. Yo'q, Tonovazir qo'yibdi. Tonovazirni to'sabdi bular. Ma tashabga taqchilik deb qo'yibdi. Uyanim to'sabdi, Xan so'za borgan yo'lim to'sabdi. Şunun endi shahar kirganlar chiqolmaydigan holat shakllanib qolibdi. Men ta'limga cho'nglar bilan arası kirib olganmikin bilmadim. Bular bilan menyapmiz. Bu saqchilar harbiylarninki alpozdir shuncha yomon. Oldimda bir 7-8 bolalar esimda bor. Men burun sizga degan bu bolalarni. Yosh bolalar ekan bu. Oldimizda u bolalar bir to'p bo'lib shu mayli ketish uchun yo'lda ketib turibdi ekan bir chetida. Bularni harbiylar ko'rib bir mashina harbiy mashina to'xtab 7-8-10 harbiy tushib bulan vaqirab qo'g'ildi. Qo'g'ilgandik bu qo'qib ketib qochdi. O harbiylar min qilmas harbiy bo'lganki bularni tutib oldi qo'g'lab. Tutulib ularning qo'lini hammasida mushto tom 5 tom uch taraf inchikrak bir jotoning sepidek bir kaltaklab ekan. Shu kaltak bilan ash balni urib minsiga oldi bo'lgan. Mush kaltak qarang gapingizni aytdim. 5-iyulda shu Urumchidagi Xitoy aholilariga taqatgan kaltaklar o'xshash. Şu kaltak bilan bu balani ming tarafga o'di. Biz qo'qab ketib shu 6-7 cho'nglarning qatorida men biz bir qismda qoldik shu yerda esimizdanki bir banka bor-da, shu yo'q bankaning bulung'ida bir tabi ko'cha bor ekan. Shu ko'chaning ichiga kirib oldik biz. Shu yerda hozir esimda yana bir ikki ayol kishi bu yoqda minib kelib o'tgan. Bir ayol kishi ikki qat. Bu ayol yig'lab ketdi. Biz erlar qo'qab bulung tiqilib ketdik. Ash ayol berib shu harbiylarning qishig'a tilida ash xitoychalab cho'shlarni. O ayolni olib chiqilmadi, lekin bir tatib oldi. O katkin ko'tarib yeniga borgandiki biz tatib oldi. Endi o ayolninki shu ayolning shunda g'azab bilan tilida yig'lab turadi uning ustiga. Şu nima hozir ko'z oldimda esimda chiqib ketmaydi. Shuna ular bu bolalarni bir mashinaning kayniga tashlab qo'lidan putidan tutib olib ketdi bolani. Ekatdi, shuna ular bizga qarab qo'yib bizga gap qilmadan atroflab cho'nglig'ashqa mana shuning himoyasi qilib qolibdi men o'ylasam hozir. Demakki shu kuni shu 5 fevral 6 fevral va uning 6 fevral kun ko'chib chiqqandan tortib bular butun diqqatini yoshlar qartibdi-da. Yoshlar qartibdi ekan. Şunlar biz ayni azroq ilgarilab mana shu Sungamen doktor birlashma doktorxona, Olshar birlashma doktorxona oldiga keldik. U yerda qatroz do'konlayapti. Esimizda bo'lsa. Shu yerda kichik bolalar, 12 yosh, 13 yosh shundaroq bolalar, ama cho'ng bolalar emas. Shu bola qo'qab ketib, shu darvozaning ustunlariga, magazinning ustunlariga chiqib olibdi, shunda qo'qab ketibdi. Ashlarni har saqchilar tushib vaqiryapti-da. Ular qo'qab ketib tushmaganda ularni otdi yashadi. Tapanca bilan, avtomatlar bilan. Demak, shunday ichidan chiqib manzarlarni ko'rib biz shu bir amalni qilib uyimizga yetib berib oldik. Aman esan, endi u yerda yosh bolalardan qanchalik bolalarning ko'chaga chiqib o'lganini, qanchalik bolalarning yo'qolib ketganini onu bir Alloh o'zi biladi. Chunki o'zingiz bilasiz, bizda unda axborot qisilgandan keyin xalqning kimni tekshiradigan, nazorat qiladigan, berib ko'radigan unda mumkinchilik bo'lmaganligi chiqqan odamning hammasi Xitoyning o'qidan qochib qutulmagandan keyin mening shu uy ketish jarayonida shu tashlab gilantirdan tashlabga bozamish qurshov bo'lgan 500 metr oraliq ko'ga voqeligim shu. 500 metr. Demakki bizning 5-fevral haqida bilmaydiganlarimiz, bildiganlarimizdan. Chunki bu yerda Bo'g'il shahrining butun yerda bo'lgandan keyin bu qirg'inchilik, bu zulm. Chunki mening ko'rganim shunchalik. Demak 5-fevral va 6-fevral kunlari Xitoy nurg'un yosh bolalarni qirdi. Solidi. Bizning og'aylarimizdan hamda hatto qirg'inchilikdan saqlab, misol bizning shu Eminjon deb shu ko'nchi mallik bir og'aylarimiz bo'lgan. Shu bolalarmi shu mashrabda tutilib kirib ketgan bolalar. Shunda bolalardan 5 kishi esimda bor.
Şu balım ahire şu çıkıp aldı bir 3-4 ay keyin bir yıl tügep ketdi. Şu bularni yalang'achlab shu yara soğuk öyle qo'yib urib qiynab istab qilgan ekan bular soğukda qishlarda yalangoyoq kiyimsiz işte soğukda uzun turib ketib bö'reki qattiq so'g'itib ketib ekan. So'g'itib ketganki shu bö'rek zaiflashib oxiri shu salomatligi oxiri kundan nacharlashib chiqqandan keyin nurg'un bolalarimiz tugab ketdi. 5 fevral voqeasidan keyin bir gruppa bolalar endi bu namoyish qilsak baribir qirib tashlab ekan. Biz endi shu begona o'lib ketgan shu yoshlarimizning qisosini olmasak bo'lmaydi deb Xitoy askarlariga qarshi hamda harakat etdi. Bu harakatlarga ishlanmish bir saramning aksi tursumayotgan bo'ldi. Beşinci fevral arxivlari nomli programmamizning keyingi qismida ko'rishaylik. Xayr xo'sh.